Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Ha. Aka, noto'g'ri tushunmasangiz. Shu nonga pul bering, 10 ming so'm. Noning bor ekan-ku. Shashib qoldim haligi. Uyga ketishimga pul bering, 10 ming so'm. Pul bersam ichasan-da hozir. Yo'q, ey. Ichayotgan odamga o'xshaymanmi, aka? Ichmaysan aniq, ichsang qara lekin. Yo'q, ey. Assalomu alaykum. In questo caso direi proprio che non è una tragedia non andare. Mana. Ushla. Berganing 10 ming so'm pul, mani pulim. Sen deb nechta vinovodkadan o'tib ketdim. Mana. Mana buni pulim senga. Qaytib meni ko'rsang pul berma, tushundingmi? Ey, past. Бомж.